Şərq Türkistan Radio Televiziya Mərkəzi. Assalamu alaykum, hörmətli görürmənlər. Görüvatqanınlar Şərq Türkistan Radio Televiziyası aylıq raport proqramısı. Bu aylıq raportumuzda aldı bilən diqqətinizə sunduğumuz qısqa xəbərlər səhifəmiz. Onundan keyin istansımız bu aydan başlap rəsmi təsis qılğan mülahizə səhifəmiz diqqətinizə sunuldu. 2012 yılı 11 ayının 25 günü Gollandiyanın Arlim şəhərində Gollandiya Şərq Türkistan Uyğur Birliği, Gollandiya Musafirlarga Yardım Beriş İdarəsi və Arlim şəhərlik Mədəniyyət İdarəsi birlikdə Uyğur mədəniyyəti fəaliyyəti uyuşturdu. Bu fəaliyyətdə Uyğur mədəniyyəti, tarixi, taamları və sənəti tanışdırıldı. Ve Arlim şehir ahalisinin kızgın alkışıga erişti. Bu faaliyetke Gollandiyelik ve Uygurlar bulup 100'ge yakın kişi katlaştı. Gollandiya Şərq Türkistan Uyğur Birliği'nin reisi Ferhat Qadir Efendi Naq Meydan'dan istansımız muhbirinin ziyaretini kabul kıldı. Bugünkü bu faaliyetimiz nəhayət qutuqluq, qəlbilik ayaqlaşdı. Bundaq olsa, bugünkü bu faaliyetimizin nemi sebepten bugün orlaştırılan haqqında bir işkiyə sözlər verəmsiz. Oldu. Bugünkü bu faaliyetimizi biz Gollandiya Muhacirlar İdarəsi, Gollandiya Uyğur Birliği hem Arlim şəhərlik Kültür Mədəniyyət Mərkəzindən birləşib 2 aydan artıq tayyorlanish arqali bu fəaliyyətni vücuda keltirdik. Bu fəaliyyətimizin məqsədi menimcə özüm Uyğurluğundakı mədəniyyəti, sənəti, tamaq türləri, onun örf-adətlərini Gollandiya xalqına tanıştırış. Şu arqali vətənimizdə hazır bolayotgan ağır siyasi besim Xitayninki Uygurlarga ep berayotgan erkek qirg'inchiligi bu siyosatlarni Gollandiya xalqiga tanıştırib, Gollandiyadagi va Uyg'ur xalqininki Gollandiya jamiyatiga texim singib kirish uchun o'zimizning bir kishilik asosini niyat qilib bu ishni o'rinlashtirdik. Bundan keyinki mushundaq fəaliyyətlərin yana o'rinlashtirilishi mumkinmi yoki sizlar qanday o'ylayapsizlar? Menimcha tamamen mumkin. Biz o'ylayapmiz bundan keyin Gollandiyada siyosiy faoliyatni yapmasdan, mushunga ijtimoiy faoliyatlar qilib, madaniy faoliyatlar qilib, Uyg'ur xalqininki madaniyatini, tarixini Gollandiya jamoatiga keng tanishtirishni ilg'olayapmiz. Rahmat. 2012 yılı 12 ayının 29 günü Gollandiyanın Amsterdam şəhəri Merfart klubida Osmanlı keçiligi namida Türkiye milletlərinin mədəniyyətini tanıştırış fəaliyyəti ötküzüldü. Bu fəaliyyətni Gollandiyada turuşluq UETD, yani Türk Üye Təşkilatı baş bulup orunlaşdırdı. Bu fəaliyyətki yana Gollandiya Şərq Türkistan Uyğur Birliği təşkilat əzaları, Gollandiyada yaşayotgan Uyğurlar, Noğaylar, Türkmenlər, Özbeklər və Türklər sahibxan oldu.
bu kechilikka Gollandiya va Turkiyadan bo'lib 500 ga yaqin mehmon ishtirok qildi. Әмді дейқтаңла, Xitay Kompartiyasi Nagi Mangdi nomli bu oylik muloyiza sayfimizda bo'lsin. Vatanimiz Sharq Turkistonni Xitoy mustamlikachilarining ishg'oliyatiga uchirgan 63 yildan buyon xalqimizning o'rlik mustaqillik uchun elib berayotgan kurashlari 1 minutmi to'xtab qolmadi. Mustabid Xitoy hokimiyati bir tarafdan qonliq bostirish yo'li bilan mustamlika zaminlarini qo'lida saqlab qolish ko'rinsa, yana bir tarafdan kuchli tashviqot mashinalarini ishga solib, reallikni burmulab ko'rsatib, xalqaro jamiyatning ko'zini bo'yashga tirishdi. Halbuki mavjud ijtimoiy tuzumning mustabidligi va chirikligi mustamlika ostidagi millatlarni emas, Xitoy fuqarolarini mo bezor qilgan edi. Yaqinqi yillardan buyon dunyo siyosiy vaziyatida yuz bergan zo'r o'zgarishlar Xitoy jamiyatiga ta'sir ko'rsatib, Xitoy fuqarolarining sotsializm tuzumiga qarshi noroziligi va demokratiya, erkinlik talab qilish sadolari kun sari kuchaydi. Bu hol Xitoy diktatorlarini cho'chitib, ularni o'xshamagan nayranglarni qo'llanib, zo'valliqqa yuzlangan hokimiyatini saqlab qilishga majbur qildi. Ammo tegi-tegidan chirib ketgan bu hokimiyat tuzilmasi tizini bassa mezi chiqibdi degandek borgan sari lengishishga boshladi. Dunyoning umumiy iqimiga moslashmaganda hokimiyatlar emas, hatto millatmi halokatga yuzlanganligidek reallik Xitoy jamiyatiga oydin bo'lib qolgan bir paytda Xitoy hukmronlik qatlamidagi yangilanish butun dunyoning diqqatini o'ziga tortdi. Albatta, bu xil o'zgarish elib keladigan ijobiy, salbiy natijalar Xitoy xalqining taqdiriga munosabatli bo'lib qolmay, Xitoy Kompartiyasi boshchiligidagi qizil hokimiyat ishg'ol qilib olgan zaminlardagi xalqlarning mustaqillik harakatiga belgilik ta'sir ko'rsatdi albatta. Şoňa yuqorqi nuqtani chiqish qilgan holda Xitoydagi bu qitimqi yangi hukmdor haqida qisqacha muloyiza yurgizib beqishni loyiq ko'rdik. Jinning qasdi Shabdulda. Dunyoning diqqat markazida bo'lib kelgan Xitoy Kompartiyasining 18-qurultiyi 2012 yil 8 noyabrdan 14 noyabrgacha Xitoy poytaxti Beyjingda ochildi va yangi bir navbatlik rahbarlik kollektivini vujudga chiqardi. Xitoy Kompartiyasining mustabid diktatorligining kuchayishiga o'ng tanasib holda Xitoy Kompartiyasi amaldorlarining chiriklashishi va yuqoridan tövanga qadar zanjirsimon bog'langan poraxo'rlikning tarixda misli ko'rilmagan darajada avj olishi bilan buningga munosib holda tushma-tushdan xalqning qarshiligi qo'zg'alayotgan paytda Wang Lijun ham bo'shilay voqealari yuz berib, Xitoy Kompartiyasining abdibashirsi texmi yalang'och o'tirg'a tashlangan edi. Xitoy mustabid hokimiyati mana shunday keskin huquq talashish va chiriklashishning avjida choy qilib, halokatga yuzlanayotgan bir paytda o'tkazilgan bu huquq almashish murosimi tabiiyki dunyoning diqqatini o'ziga tortdi. Demokratiya va islohot cho'qonlari hamma yerni qoplagan O'tir Sharq qatorliq bir qism joylarda mustabidlarning mashhar kunining signali chinglab, xalqlar erkinlik, demokratiya bayroqlarini lapildatib, tantana qilayotgan mezgilda yanıla o'tir asr jaholatiga homiy bo'lib, mutlaq hukmronlik tushini ko'rayotgan Xitoy doirlarimi bu siyosiy yer tavrashlarning bisimini his qildi albatta. Shunga Kompartiya hukmronligini jon-jahli bilan saqlab qolish orqali Kompartiya xonadonligining yuqori qatlamidagi jamiyatlaşgan guruhlarning imtiyoz manfaatlariga kapolatlik qilishdek o'rtaq maqsadlar siyosiy raqiblarni amalsiz bir yerga jam qildi. Xitoy Kompartiyasi og'ir siyosiy krizisga patgan, hokimiyatga nisbatan xalqning umidi butunlay barbod bo'lib, mavjud tuzumda o'zgarish, hayotda yangilik bo'lishga taqozo bo'layotgan halqiliq bir paytda uzunga so'zilgan yangi savdolardan keyin oxiri yangi bir avlod rahbarlik guruhi maydonga chiqdi. Toki taxtga chiqishi o'zining ichki yuzini oshkorlamagan xonadon shahzodalaridan Xi Jinping har qaysi taraflarning o'rtaq nomzodi sifatida qabul qilindi. Saylamdan xilli burun o'rni muqimlashib bo'lgan Xi Jinping haqida davlat ishchi sirtidagi matbuot, axborot vositalarida turli taxminlar maydonga chiqqan edi. Ba'zilar uni Mao Zedongga o'xshasa, ba'zilar Deng Xiaopingga taqlid qilgan. Hatto uni Xitoyning Gorbachevi bo'lishi mumkin deb og'zini tatliq qilganlarmi bo'lgan edi. Ammo bularning hammasi farazli edi xolos. Undaqda Xi Jinping haqiqatan Xitoy tuzilmasida bir o'zgarish hosil qilib, Xitoy xalqining siyosiy, ijtimoiy hayotida yangi bir sahifa ochquchi umid yulduzimidi? Ko'pchilikka ma'lumki, Xitoy Kompartiyasi hokimiyat beshiga chiqqan 60 necha yildan buyon har qitimliq huquq topshirishda oldinqilar keyingilarning Kompartiyaga, jumladan o'ziga bo'lgan sadoqatini va ishonchliligini muhim o'lcham qilib kelgan edi.
Halbuki Deng Xiaopingning parvishi bilan sahnaga chiqqan Jiang Zeminga kelganda ishlar sal-pal egiz-pas bo'lsa-mu, oxirida o'ngshaldi. Shogirdining ko'ngildagidek bo'lmaganligidan bearam bo'lgan Deng Xiaoping keyingi qadamning peshkisini mengib, Xojingtowni izbosarlikqa muqimlab olamdan o'tdi. An'anani buzishga jur'at qila olmagan Jiang Zemin noiloj o'rniga Xojingtowni chiqargan bo'lsa-mu, izchil parda orqasida turib keldi. Halbuki bu holat markazda guruhvozlik ko'rishini texmi o'tkirlashtirib etdi. Bo'libmi bu qitimqi qurultay arpasida bu kurash jiddiy tus elib, qonliq to'qinish yuz berishga qil qoldi. Kun siri o'tkirlashayotgan bu ziddiyatlar ichida Jiang guruhi bilan Xu guruhi o'tirsidagi ziddiyat hammaga oshkora sir bo'lsa-mu, lekin keyingi navbatlik hukmdor deb qarilib, hammalarning diqqat markazida turayotgan Shi Jinpingning qaysi tarafga moyilligi aniq emas edi. Ammo har qaysi taraflarning o'zini xotirjam qildigan sabablari bor edi. Chunki mayli nimali bo'lmasin, Shi Jinping kompartiya xonadonligida o'sib yetilgan va uning rohatini ko'rgan bir xonzoda edi. Uning otasimi bir umr davlat qurg'uvchilar qatorida hokimiyatning fayzini surganlardan edi. Demak, bundoq bir odamdan o'z xonadonligiga osiylik qilishni kutish to'limi tas edi. Uning ustiga Shi Jinping toki taxtga chiqicha o'z mavqesini oshkorlamadi. Darvaqa Shi Jinping taxtga chiqib uzun o'tmayla, ya'ni 2012-yil 29 noyabr yangi bir avlod rahbarlik kollektiviklari bilan birlikda davlat muzeyiga berib, Gülünüş yo'li asosiy ko'rgazmasini ko'rish orqali o'z mavqesi haqida tunji bishoratni bergandek bo'ldi. Ko'rgazma jarayonida u yaqinqi zamondan buyon Xitoy xalqining millatning ulug' gullanishini ishga oshirish yo'lida besib o'tgan tarixiy musobaqasini eslab o'tib, partiyadoshlarini oldingilarga varislik qilib, keyingilarga yo'l ochib, partiyani texmi gullantirib, butkul Jonghua farzandlarini ittifoqlashtirib, davlatni texmi gullantirib, Jonghua millatlarini ro'naq topqizib, Jonghua millatlarining ulug' gullanishini ishga oshirish nishoniga qarab, davomli jasorat bilan olg'a ilgirlashga chaqirdi. O so'zda mundaq bayonlarni o'tirib qo'ydi. Arkada qalsaq, başqalardan bizni bozaq qildiganligini, taraqqiy qildiganlar bo'lsaq, o'zimizni qudrat topqiza oladiganligimizni yo'ldoshlar esida chin saqlashi shart. Bütün partiyadagi yo'ldoshlar yo'lning taqdirimizni belgilaydiganligini esida chin saqlashi shart. To'g'ri bir yo'lni tepib chiqish unchalik oson emas. Shunga bu yo'lda qat'iy tavranmay menishimiz shart. Biz shuningga ishonamizki, Jungo Kommunistik Partiyasi qurilganiga 100 yil bo'lganda umumyuzlik halliq jamiyat qurib chiqish nishonini, Yangi Jungo qurilganiga 100 yil bo'lganda boy, qudratlik, demokratik, madaniy, inoq, zamonaviylashgan sotsialistik davlat qurib chiqish nishonini ham Jonghua millatlarining ulug' gullanishini ishga oshirish orzuyimizni jazman vujudga chiqara olamiz. U yana Jungo tushini sharhlab mundaq dedi. Meningcha Jonghua millatlarining ulug' gullanishini ishga oshirish Jonghua millatlarining yaqinqi zamondan buyonqi eng ulug' tushi. Yuqorqi bayonlar uning mustabid tuzumdan voz kechmaydigan irodasini tunji qadamda izhor qilish bilan teng, qudratlik bir imperiya qurish tushining mavjudligini oshkorlab qo'ydi. Ya'ni uning so'zlaridan uning siyosiy qarniyatining intayin yomonligini, atrofidagi millatlarni va ularning zaminlarini mustamlik qilish badliga g'oyasidagi Xitoy imperiyasini qurish g'arizini his qilg'ili bo'ladi. Tarixning eng xatarlik to'qmashida huquq topshirib olgan bu yangi hukmdor imtiyoz jihatda talay qushining o'z beshiga to'liq qo'nganligini to'liq his qildi. Chunki erishga tegishli huquqlar qo'liga to'liq topshirilgan edi. Texi topshirilmaganlari bo'lsa, faqat vaqt masalasi edi. Shunga u o'z hokimiyatini puxta o'rnatish va mustahkamlash uchun oldingilardan miros qolgan yog'lama so'zlarni bozorga selib, xalqni aldash taktikasidan boshqa yana yangicha taktik usullarni qo'llanib, raqiblarining adavini berib, ko'p sondagilarning qo'llashini qo'lga keltirmasi bo'lmaydi. Shunga u huquqni qo'lga ola olmayla chiriklikka o't ochdi. Chunki chiriklik, parxo'rlik navbatdagi eng gavdalik masalalardan biri edi. U taxtga chiqib bir oy bo'lmayla kompartiyaning yuqori qatlam amaldorlaridan 10 nechisining mollaq etishi xilli kuchli ta'sir paydo qilib, uning avom oldidagi obrazini yaxshilashda belgilik rol o'ynadi. Lekin shu narsa dunyoga sir emaski, mayli Xitoyning necha ming yillik hokimiyat tarixida bo'lsin, mayli Xitoy kompartiyasi huquqni changalig'a olgan 60 necha yildan buyon bo'lsin, chiriklik, parxo'rlik Xitoy hokimiyat qatlamining voz kechalmas an'anasi sifatida davom qilib keldi. Huquq tamagerlarining siyosiy nishonlari ichida o'zi va jamiyatining alovati uchun intilish yetakchi bo'lib kelgan edi.
Navada Xi Jinping haqiqatan chiriklikka, parxo'rlikqa qarshi turib, uni tubdan yo'qotmoqchi bo'ladi ekan, ishni o'zidan boshlashi va barliq yuqori qatlam amaldorlarining mol-mulkini aniqlab bir taraf qilishi kerak. Ammo bu asla mumkin emas edi. Chunki bu Xitoy hukmdorlarining butunlay tozalanishi va Xitoy kompartiyasining yemirilishidan derak beradi. Shunga huquq almashishdan keyinla elib berilgan chiriklikka zarba berish faqat bir o'yindan iboratdir. Halbuki Xi Jinpingning bu o'yinlari uni qo'sh maqsadga yetkazadi. Ya'ni birinchidan avam oldida chiriklikka dadil o'tashgan rahbar sifatida tanilib, xalqqa ma'lum umid ro'yini baxsh etib, o'z o'rnini mustahkamlaydi. Ikkinchidan, mushuni bahona qilib turib, siyosiy kushandalarining adavini berib, to'salg'ularni yo'qotdi. Agar Xi Jinping o'z maqsadlari yo'lida to'salg'usiz ilgarilasa, ehtimol Mao-Zedongdan keyin maydonga chiqqan eng zo'r huquq egasi bo'lib qolishi mumkin. Chunki oldingi qatlam rahbarlarining Mao-Zedongdan boshqa hammasi ma'lum darajada cheklama ostida huquq yurgizgan edi. Huquqdan tushganlarning parda orqasida dirijorlik qilish an'anasi bu qatim buzib tashlandi. Demak, bu Xi Jinpingning kelgusi uchun g'oyat zo'r foydali edi. Shunga mayli Jiang Zemin guruhi bo'lsin, mayli Hu Jintao guruhi bo'lsin, Xi Jinpingning bularning hech qaysisiga yuz xotiri qilmasligi ehtimolga to'liq yaqin. Bundaq keskinlik orqasida uning o'z oldiga yangi bir burilish yasab, qudratli bir imperiya qurish qarniyati yoshiringan bo'lishi mumkin. Chunki u bir tarafdan dunyoga, jumladan o'z xalqiga islohotchi sifatida ko'rinishga urinsa, yana bir tarafdan sotsializmdan iborat insoniyatning dushmani bo'lgan bu mustabid tuzumdan voz kechmaydiganligini aniq o'tirib qo'ydi. Uning bu g'arzi huquq topshirib olgandan keyingi tunji ziyoratgohi bo'lgan Shinjin safarida yanama aniq ifodalandi. 2012 yili 8 dekabr Xi Jinping Shinjindagi Lianhuashanga kelib, Deng Xiaopingning haykaliga gul taqdim qildi. Va islohot echivetish kompartiyaning qat'iy ching turib davomlashtiradigan fangjini ishkanligini so'zlash bilan birga Xitoycha aloyidlikka ega sotsializm yo'lida menish Xitoy kompartiyasining eng to'g'ri tanlashi ishkanligini ta'kidladi. Yuqorqilardan ko'rishga bo'ladiki, bu qatim huquq taxtiga chiqqan Xi Jinping o'zining dastlabki so'z harakatlarida Jumhur millatlarining gullanishi, o'zini qudrat topqizish, islohot elib berish degan so'zlarni og'zidan tushirmay, o'zining tavranmas islohotchi ekanligini namoyon qilishga tirishsa, yana bir tarafdan sotsializm yo'lida ching turishni kuchab ta'kidlamoqda. Aprida bo'lg'indila insoniyat jamiyatining taraqqiyotiga zid g'ayri o'sim bo'lgan sotsializmdan iborat mustabid tuzum, haqiqiy ma'nodagi islohot va yangilik yaratishning ashaddiy dushmani bo'lib, demokratiya bilan mangu sig'isholmaydiganligi hammaga ayon. Erkinlik va demokratiya bo'lmagan bir elda ko'rinarlik yangilik va yuksalishning bo'lishi notayin. O'z xalqiga demokratiya va erkinlik berolmagan hokimiyatdan insoniyatga biror yaxshilik kutish, o'likdan o'pki so'rabdi, eski tomdan qo'rqoq degandek bir ishdir. Mayli qandoq bo'lishidan qat'iy nazar, dunyo miqyosida millatlarning taqdirida zo'r o'zgarish bo'layotgan, taraf-tarafda demokratiya va erkinlik tug'lari lapildayotgan, vaqti o'tgan qaloq mustabid tuzumlar orqa-orqadan yemirilayotgan bir mezgilda Xitoyda yangi bir hokimiyat qatlamining maydonga kelishi kishilarga ma'lum umidlarni ato qildi. Hech qanday bir kuch tarixning umumiy iqimini to'sib ololmaydi. Xi Jinping va uning yadroligidagi yangi rahbarlik qatlami texi amdila huquqni qo'lga oldi. Mayli u qandoq rangda kiyinsin, qandoq shuar to'lisin, gap uning amaliy harakatining qandoq bo'lishida. Xi Jinping haqiqatan zamonga loyiq islohot elib berib, xalqqa demokratiya va erkinlik bag'ishlab, Xitoy tarixidagi davr bo'lgich shaxsga aylanamdi. Yoki og'zida islohot elib berish, chiriklikka qarshi turish shuarini to'lab, manzilda sotsializm yo'lini bo'ylab, burunqilarning jannatiga varislik qilguvchi mustabidlardan birisi bo'lamdi. Buningga yaqin kelgusidagi tarix javob bergusi. Bu oylik raportimiz mushayada oxirlashdi. Dehqonlarni bergininglarga rahmat. Keyingi oylik raportimizda ko'rishaylik. Xayr xo'sh.